Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kişine aytib berdilar, bu hadisi ko'p eshitganmiz hammamiz. Bir kişi hiç hayotida yaxshilik qilmagan, faqat yomon ish qilgan. Keyin farzandlariga aytibdiki, men agar o'ladigan bo'lsam, meni yoqib kulimni shamollik kunda yarmini dengizga sochib yuboringlar, yarmini toqqa sochib yuboringlar, Alloh taolo meni qayta tiriltira olmasin. Agar Alloh meni tiriltirsa, meni qattiq azoblaydi. Hiç kimde bunu azablamagende azablaydı. Çünkü ben kub yaman işlatı gelmedim. Kiyen ölgenden kiyen Allah Ta'ala İngilizce büyürdü, onu külünü cemle verdi. Hakta büyürdü, onu külünü cemle verdi. Tiriltirdi. Benden nimege bu işit kıldın? Degende, ey Rabbim, senden korkandigin için kıldım. Haşiyeteke ya Rabb dedi. Senden korkup, kub yaman işit kıldım, seni aldığın kendisinden korktum dedi. Degende, Allah Ta'ala mene şu korkuşluğu bile onu rahim kıldı da geçirdi. Hadis sahih hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Bana bu Allah'ın rahmetini görün, ben celik. Yine bir başka bir kişine Resulullah ettiler. Bu yan Bukhari rivayetinin hadiste. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki, bunu hemimiz işitemiz bu hadiste. Bir kişi seferde kelişlik beytinde çantar kulukka düşüp su içken. Su içip çıksa, suyunu aldı da bir it gelip çankayaniden tuprağını gelip durganlığını görgen. Haliga odamni shu itga rahmi kelgan. Itga rahmi kelib turib, oyoq kiyimini yechib, mahsisini og'ziga tishlab, quduqning ichiga tushgandan keyin quduqdan suv olib, og'ziga tishlab, mahsisini quduqdan chiqib, shu itga suv bergan. Alloh taolo uni qilgan ishini qabul qildi va uni kechirdi gunohlarini. Bitta ishi bilan, o'sha kichikka suv berganligi uchun. Bo'lmasa bu kichik nima degan narsa? Alloh Rasululloh sollallohu o'ldirishga buyurganlar kichiklarni. Küçük bor uyga farishta kirmaydi dedi. Lekin bu boshqa narsa, farishta kirmasligi boshqa narsa, lekin u Allohning xalqi, o'sha Allohning xalqiga rahim qilishlik bu katta narsa. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar, "Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Rahim qiluvchilarni Alloh rahim qiladi. Rahim qiluvchilarga Alloh rahim qiladi. Yerdagi odamlarga rahim qilinglar, osmondagi zotlarga rahim qiladi. Yerdagi kishilarga, u mu'min bo'lsin, kofir bo'lsin, boshqa bo'lsin, hatto hayvonlarga, hatto itga rahim qilganligi uchun Alloh taolo unga rahim qildi. Al jazao min jinsil amal. Al jazao li ihsani illa ihsan. Yaxshilikni jazosi yaxshilik emasmi? Alloh taolo mana shunaqangi rahimli zot. Yoki qotilul mi'ani eshitgansizlar hammalaringiz. 100 ta odam o'ldirgan. Bizdan oldingi ummatlardan 99 ta odam o'ldirgan. Kim bir rahibni oldiga borib turib, rahibni oldiga borib turib, men 99 ta odam o'ldirdim. Meni Alloh kechiradimi? Desa, qanaqasiga kechiradi seni Alloh? 99 ta odam o'ldirgan bo'lsang. Deb aytgan. Unday bo'lsa 100 ta bo'lsin deb, haligini ham o'ldirib qo'yaverdim. Nisob ketsin deb. Shunchalik yomon odam bo'lganda, bo'lmasa rahibda nima ayb? Odam boshqa bir odam emas, boshqa narsani bunchalik o'ldira olmaydi, 100 ta bo'lsin deb. Shunchalik oddiy bo'lgan odam o'ldirish. Keyin yana qalbidan bir tavba qilgisi kelib turib, boshqa bir rohibni oldiga borgan. Men 100 ta odam o'ldirdim, Alloh meni kechiradimi desa, nimaga kechirmaydi? Allohning rahmati keng. Lekin sen tavba qildan keyin yashab turgan qishlog'ing yomon qishloq. Bu odam qayerdan bildi uni qishloq yomonligini? 100 ta odam o'ldiradi-yu, o'sha qishloqda yashab yurdi, uni qo'lidan hech kim qaytarmadimi? Demak, u qishloq o'zi tamom bo'lgan odamlar degan emas. Sen u qishloqni tashladan keyin yaxshi joyga o't. Mana bu yomon joyini tashlab yaxshi joyga o'tib ibodat qilishning foydalaridan biri. Shunda bu odam tashlab yo'lda ketishda jonni olgan. Rahmat farishtalari bilan azob farishtalari uni ruhini olishlikka talashib qolgan. Azob farishtalari aytdiki, bu bizniki, bu 100 ta odam o'ldirgan bu. Rahmat farishtalari aytdiki, yo'q, bu tavba qilgan bu. Alloh taolo aytdiki, ular o'rtalarida yerni hakam qilinglar. Agar qaysi qishloqqa yaqinroq bo'lsa, o'shanga hukm bo'lsin. Yaxshi qishloqqa yaqin bo'lsa, yaxshilarga qo'shinglar, yomon qishloqqa yaqin bo'lsa, yomonlar bilan ketsin. Keyin haligi yomon qishloqqa Alloh taolay aytki, uzoqroq bo'lgin dedi, yaxshi qishloqqa yaqinroq bo'lgin dedi. O'lchashganida bir ziro yaxshi qishloqqa yaqin chiqqan, shu bilan rahmat farishtalari uni ruhini olib ketdi. Umrida biroq yaxshilik qilmasdan jannatga kirib ketdi. Bu Allohning rahmati emasmi bu? Bu Allohning rahmati bu. Alloh taolaning rahmati keng. Biz rahim qilaylik. Shu yerdagi odamlarga rahim qilaylik, bir-birimizga rahim qilaylik. Shoyatki Robbimiz bizga rahim qilsa. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislari yerdagi kishilarga
Rahim kıyılar, sizlerden Osmanlı'daki zat rahim kıladı. İrhamu man fil ard, yerhamkum man fil sema. Yerdeki kişilerge, erler hatınıge rahim kısın, kayınneler kelinige rahim kısın. Hammaga yaxshi muomala qilgan qaynonalar keliniga qolganda bag'ri tosh bir insonga aylanib qoladi. Hammaga yaxshi, faqat keliniga qolganda o'sha allergiyasi bo'ladi. Yoki hammaga yaxshi bo'ladidan keyin qo'shnisiga yomon bo'ladi ba'zi odamlar. Negaligini o'zi ham bilmaydi. Demak, shu paytda mana shu hadisni eslaylik. Rahim qilaylik. Shoyatki Alloh taolo bizni shu rahmimiz uchun rahim qilsa. Bitta itga rahim qilgan kishini Alloh taolo rahim qildimi? Bitta itga bu Allah'ın rahmeti ki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etediler. Bu muttefakun aleyhi Bukhari ve Müslim rivayet eden hadiste. Bizden aldığı ümmetlerde bir kişi vardı. Ticaretçi adamıydı. Uzunu hizmetçisiyle yeterdi ki vakiliyle yani tüm ümmetçi işlerini kılıyordukken hizmetçilerle yeterdi ki eğer sizlerin aldılarına bir kıyneliyen adam kese onu utvaruriler. Agar bir odam kelib osonlik bilan pul bersa oylar, agar ahvolim qiyin desa o'tvoringlar holatini deb aytar edi. Keyin odam dunyodan o'tib Allohning oldiga borgan paytda Alloh taolo unga sen nima amal qilgansan deganda, "Ey Robbim, men hech bir yaxshi amal qila olmadim. Faqat bitta amalim bor, odamlardan o'tib borardim" dedi. O'tib borishni bilamiz, ya'ni haqqini kechib borish. Haqqini kechib borardim deganda şimdi Allah Teala ot varışlık ki biz haklımız diyende biz sizinle otu bir vardık durup keçirip cennetine kılız varırdı. Adamlardan keçirgenlik için bu yan hazır ki etki hadisimiz irhamu man fil ardi yerhamkum man fil sema. Yani yerdeki adamlarga rahim kıyılar. Ticarette bulsun, aldı bir de bulsun. Bazı adamlar var ticari manada şu harzamayan pul için bir bölüge şuna kenge bir yaman yapılar yapırışladı. Adam hıcalet oladı adam. Bazen kelishmovchiliklarda bir guvohi bo'lib qolamiz. Juda ham yomon ahvollar bo'ladi-da o'rtada, musulmonlar o'rtasida. Shu paytda mana shu hadisni eslaylikki, yerdagi odamlarga rahim qilaylik, Alloh taolo bizga shoyatki rahim qilsa. Rahim qiluvchilarni Alloh rahim qiladi. Ar-rohimuna yarhamuhumur rahman. Rahim qiluvchilarga Alloh taolo rahim qiladi. Va yana Alloh taoloni rahmat asarlaridan biri yaxshilikni Alloh taolo 10 barvardan 700 barvar va undan ziyodigacha ziyoda qilib yubordi. Ammo yomonlikni bo'lsa bitta yomonlik qilib yozdi. Mana bu Allohning rahmatini kenglikdir. Man ya'mal su'an yujza bihi. Kim yomonlik qilsa shu yomonligi bilan jazolanadi. Ammo kimki yaxshilik qilsa, hasanat qilsa falahu ashru amsaliha. Unga 10 barvar ziyodasi bor. Bu adolatdan emas bu. Lekin Allohning fazli, Allohning rahmati bu. Alloh taolo o'zining rahmati bilan bitta hasanatga qancha ziyoda ajrlarni berishlikni va'da qilgan. Hattoki 700 va undan ham ziyod bo'lib ketishligini Alloh taolo va'da qilgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, bu hadis muttafaqun alayhi hadis, Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda bir odam yo'lda ketayotgan paytda bir tikanni musulmonlarning yo'lidan olib tashladi. Yo u bir daraxtni tikani edi, o'sha tikanni sindirib odamlarga azor bermaydigan qilib qo'ydi, yo bo'lmasa yo'lda yotgan bir nimani azorni olib tashladi. Alloh taolo mana shu bilan unga rahim qildi degan. Hadis Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadis. Bitta narsa. Demak, yaxshilikda hech qachon biz haqir sanamasligimiz kerak. La tahqironna min al-ma'ruf shay'an. Ma'rufdan hech bir narsani siz haqir sanamang. Ixlos bilan yoningizdagi bir sherigingizga yaxshilik qilasizmi? Hatto shu meni esimda qolgan narsa Buxoriy rahimahullohi siratida hadis sarida keltirilgan. Bir kuni masjidda Buxoriyni kuzatib tursam, masjidda turgan bir ozorni, ya'ni masjiddagi bir nimalardan, zibalardan bir narsani shunday olib turib bildirmasdan jumbaga solib qo'ydi. Yani masjidni tozalash uchun. Masjidlar Alloh taologa ibodat qilinadigan Allohning uyi bir. Kim agar Allohning uyini ulug'lasa, bu inson qalbidagi taqvosidan bo'ladi. Allohning uyida turgan odamlar, odam o'zini masalan bir valillahi masalul a'la bir yer podshohlarini bir qasriga borib qolsa qanday his qiladi o'zini? Oddiy o'zini bozorda o'tirganday yalpayib o'tirmaydi-ku odam.
Kasırda oturgenden ki ilka karar, birka karar, hem müceye lima kalıp durup, odaplı bulup, oturadı adam. Kodşahtı kasırda oturgenden ki. Lekin Allah'ın üyüde oturgen adama kalbeden Allah'ın üyüdeligini adam his kılıçlık gerek. Bu meclis inşallah Allah'ın rahmeti düşerdiğin meclis. Parıştalar rahmeti bilen uğrat türedigen meclis. Allah'ın rahmeti bilen parıştalar uğraydı. Yani bu mecliske sakinet düşerdiğin meclis. Kaysi ki bir kavm. Bir cayda oturup, Allah'ın kitabını ders kılıp, ilim urganıp, zikir kılıp, Allah'ını islep otursalar, ularını gâşiyet humur rahmet diyen. Uşalarını rahmet uğrab olar. Mene bu Allah'ın rahmeti. Şu rahmetini insan kalbede sizade mi yok mu? İlim meclislerde oturken de, adam iç içiden şu rahmet, sakinet düşkenliğini insan kalbeden sizade. Mene büyüyem Allah'ın rahmetini eserlerden biri. Allah'ın rahmet eserlerden biri, Allah'ını siz bilen birge ikenliğini adam his kılıçlığı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gharda peytiden dediler, la tahzan innallaha ma'ana. Abu Bakır geldi ki, siz hafa bulmayın, Allah biz bilen birge. Allah siz bilen birge bulsa, ne hafa bulasın? Demek Allah'ın maiyyatını, Allah'ın birge ikenliğini bilişlik, hafa buluşlik bilen tezgâr edersin. Kulüz yok bulsa, hafa bulmayın, Allah siz bilen birge bulsa, yeterli. Allah o bilen birge bugün adam neme yok attı? Allah'ını yokatken adam nimen taptı? Allah'tan uzaklaşken adam, Allah'ta düşmançılık kıyken adamlar kursan buladı ki, men yaxshi yuribman, adamlardan zor ben, pulim ko'p, yo mansabim katta deyishligi mumkin, lekin bir vaqt kelgan paytda juda qattiq afsus edim deydi. Demak bu biz uchun eng birinchi narsa Alloh taoloni mana shu tanishligimiz bilan bo'ladi. Allohni agar biz qalbimiz bilan tanisak, bu muolajani, bu kasallikni davosi shu. Allohni tanishlikda. Allohni rahmat sifati bilan hozirgacha biz mana aytib o'tdik, Alloh taoloning rahmat sifati, Alloh taoloning vahhab sifati, Allohning karim, Alloh taolo g'oniy zot. Mana bu sifatlar hammasi sifatul jamal deyiladi. Alloh taoloning go'zallik sifatlari. Allohning go'zallik sifatlarini qanchalik o'qib o'rgansak, biz Robbimizni mana shunchalik yaxshi ko'rib qolamiz. Agar Alloh taolo rahmati bilan odamlarni o'rasa, u odam hech narsani g'amini yemasin. Ibrohimni olovga tushgan paytda Allohning rahmati uradi, olov kuydirmadi. İsmoilga Allohning rahmati tushdi, otasi uni so'ygan paytda pichoq o'tmadi. Yunus alayhisalomga Allohning rahmati tushgan paytda baliqni qornida paytda u muhaqqaq o'lim degani. Dengizga tushib, dengizda baliqni qorniga tushgan odam kim tirik qoladi deb o'ylaydi. Allohning rahmati bu. Allohning rahmati kelgan paytda mana shu paytda o'sha joydan omon chiqdi. Yusuf alayhisalomga Allohning rahmati quduqda paytda Allohning rahmati keldi. Otasining uyida yurgan paytda Yusuf alayhisalom otasining uyida agar yashab yurganda hech bir Misrga aziz bo'lib Misr podshosining ishongan odami bo'lamidi? Allohning rahmati xohlang qamoqxonada kelar ekan, xohlang zulumatda quduqda o'tirganda kelar ekan, biz bilmaymiz. O'sha uchun ham biz bitta narsani bilaylikki, Allohning rahmati bizni qamrab olgan. Qanday holatda bo'lsa ham bizni har bir holatimiz biz uchun yaxshi. Mana shu turishimiz biz uchun yaxshi. Chunki Alloh bizga rahmlik zot. Alloh taolo rahim qildi, mana shu holatga tushirdi. Xuddiki bu insonlarga valillahil masalul a'la, masalan insonlarga qo'yib bersangiz, boshqacharoq bo'lishligini xohlaymiz. Kechagi misolda aytgandek, haligi bolani shal bo'lib yotgan bolani davolatib nima qilgandan keyin qancha gunoh ishlarni qilgan. Odam bir narsani hikmatini bilgandan keyin ha deb turib qadarga rozi bo'lishlik bu iymondan emas bu. Qadarga biz Allohning ishlariga biz hikmatini bilishdan oldin rozi bo'lishimiz kerak. Ana o'shanda mu'min odam bo'ladi. Shuni bilaylikki, Alloh taolo bizga arhamur rohimin. Alloh taolo hammamizni rahmati bilan o'rasin. Alloh taolo bu yashashda bizni rahmat bilan yashatsin. O'ladigan paytda Alloh taolo o'zining rahmatiga olsin. Agar Alloh subhanahu va taoloning rahmati tushadigan bo'lsa, biz hech narsa yo'qotmaymiz. Hayotda faqat yaxshilik bilan o'tasiz. Va xotirjam bo'laveringki, agar shu gumon bilan o'ladigan bo'lsangiz, inshaalloh Robbingizning huzuriga borganda Alloh taolo hech qachon bandani gumonidan teskari narsaga chiqmaydi. Ana inda zanni abdi bi. Alloh taolo hadis qudusida aytganki, men bandamni menga bo'lgan gumonidaman. Ya'ni bandam nima deb o'ylasin? Sizlarning gumonlaringizda robbilaringiz qanday? Nima deb o'ylaysiz? Alloh taolo sizni kechiradimi yo'qmi? Agarda hozir dunyodan o'tayotgan bo'lsak, Alloh taolo bizga rahm qiladimi yo'qmi? İnşallah umut kılamız, Allah-u Teala'nın rahmeti king.
Allah Teala bütün rahmeti bilen mahlukatlarda hamasını kamrab olgan zot inşallah